İslom Abdug'aniyevich Karimov 30-yanvarda Samarqand shahrida tavallud topdi. Davlat va siyosat arbobi. O'zbekiston Respublikasining birinchi prezidenti. O'zbekiston qahramoni. O'zbekiston qurolli kuchlari oliy bosh qo'mondoni va 2007-2015 yilgi prezidentlik saylovlari g'olibidir. Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevning O'zbekiston Respublikasining birinchi prezidenti Islom Abdug'aniyevich Karimovning xotirasini abadiylashtirish to'g'risidagi qarori asosida har yili Islom Karimov tavallud topgan sana, ya'ni 30-yanvar jamoat birlashmalari, turli tashkilotlar va ta'lim muassasalarida keng nishonlanib kelmoqda. Siz yodimizdasiz. Siz yuraklarda. Siz yoddan chiqmaysiz, abadiy dilda. Har bir yosh qarining qalbi to'rida qahramonlik ko'rsatgan Islom bobom, boshimiz qo'yingizga, igid bobom.